Xabaringiz bor. Bugungi kunda butun dunyoda koronavirus kasalligi dolzarb mavzuga aylangan. Barchaning diqqat markazida bo'lgan ushbu kasallikka qarshi kurashish borasida yurtimizda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar markazlarida 23 martdan jamoat joylarida shaxsiy himoya vositalari niqobsiz bo'lgan shaxslarga ogohlantirish berildi. 25 mart kuni ertalab soat 6:00 dan boshlab ushbu holat qayd etilsa, eng kam ish haqqi miqdorining bir barobari miqdorida. Mazkur holat yana qaytariladigan bo'lsa, eng kam ish haqqining 3 barobari miqdorida jarima qo'llanila boshlandi. Xo'sh, shahrimizda ushbu chora-tadbirlar qay tarzda amalga oshirilmoqda? Xuddi shu savolga javob olish maqsadida OKMK telekanali tasvirga olish guruhi 26 mart kuni Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi bilan hamkorlikda reyd tashkil etdi. Reyd shahrimizning eng gavjum nuqtasi Oydin dehqoni bozorida bo'lib o'tdi. Tasvirlarda ko'rib turganingizdek, deyarli 99% odamlar himoya niqoblari bilan tashrif buyurishgan. Bu bejiz emas. Xuddi shunday reyd kuni kecha, ya'ni 25 mart kuni ham shahrimizda amalga oshirilib, bu vaziyat bo'yicha qonun buzilish holatlari aniqlangan. Olmaliq shahrimizda karantin vaqtida, hozirgi vaqtda fuqarolar tomonidan 25 martdan soat 6:00 dan jarima qo'llash bizga topshiriq berildi. Bu bo'yicha Olmaliq shahrida kechagina 25 mart kuni 4 fuqaro jamoat joyi, bozorlarda maskasiz, ya'ni niqobsiz yurganligi aniqlanib, ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 53 moddasiga ko'ra bir baravardan jarimaga tortildi. 223 mingdan jarimaga tortilib, jarima tortilgandan so'ng fuqarolarga jarima to'latish maqsadida, undirish maqsadida sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilmaganligi uchun SESga yuborildi. Tuzilgan ma'muriy bayonnomalar. Mazkur holat bo'yicha hozirgi kunda yana reydlar olib borilmoqda. Fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash maqsadida ularga niqob bilan, ya'ni himoya niqobi bilan yurish maqsadida har bitta gavjum joylarda, shu jumladan Olmaliq shahrini Oydin dehqon bozorida ham reyd olib boryapmiz. Fuqarolar ancha tushungan. Hozirgi kunda ularga ham tushuntirishlar olib bordik. Niqobsiz yurgan fuqarolar aniqlangan zahoti shu joyda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, ularga ogohlantirish tariqasida birinchi marta taqmagan, niqob taqmagan fuqarolarga 223 ming, ya'ni bir barobardan jarima qo'llayapmiz. Agar mazkur holat takroran sodir etiladigan bo'lsa, biz o'zimizni axborot bazamiz bor, undan tekshirib, ikkinchi marta sodir etganlarga 3 barobargacha jarima solyapmiz hozirgi kunda. Pandemiya vaziyatida fuqarolarning vaziyatni to'g'ri baholab, himoya niqoblaridan foydalanayotganligi o'rinli, ammo bu holatni o'ziga jiddiy qabul qilmaganlar ham afsuski topilayotganiga achinarli. 26 mart kungi reyd vaqtida bir fuqaroning himoya niqobisiz yurganligi aniqlanib, ichki ishlar bo'limi tomonidan qo'lga olindi. Kamera oldida o'zini oqlash uchun fuqaroning aytgan gapi unda himoya niqobi bo'lganligi, shunchaki nosvoy chekish uchun uni yechganligini ro'kach qildi. Nos cheksiz ham u mumkin emas, maskasi ketyapsiz. Cho'ntagingizga solgansiz maskani. Mumkin emas. Ma'muriy huquqbuzarlik sodir etyapsiz. Ma'muriy siz yo'q, nos cheksiz, to'xtab cheking. Siz yurib ketyapsiz. Jamoat joyida. Ushbu huquqbuzarlikka nisbatan ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan ma'muriy bayonnoma tuzilib, fuqaro eng kam ish haqqining bir barobari miqdorida jarimaga tortildi. Jamoat joylarida himoya niqobidan foydalanmaslik uchun jismoniy shaxslarga jarima miqdori qanchaligini bilish-bilmasligini aniqlash uchun biz so'rovnoma o'tkazdik. Afsuski, yig'ilgan natijalar qoniqarli emas. Ko'pchilik ushbu huquqbuzarlik uchun qancha miqdorda cho'ntagi zarar qilishini aniq bilishmas ekan. Bilmadim, 2 barobar deyishdi, buni oylik 230 000. 223 ming kelgan, ikkinchisiga 500 qancha ham etdi? Ha, 690 qancha ham bo'lsa kerak. Telegramda o'qidim. Ko'rib turganingizdek, aholi qancha miqdorda jarimaga tortilishini bilmasa-da, himoya niqoblaridan qoida bo'yicha foydalanishmoqda. Ammo niqoblarning narxi keskin qimmat ekanligidan shikoyat qiluvchilar ham topildi. Har 3 soatda almashtirilishi lozim bo'lgan niqoblarni ayni kunlarda shahar dorixonalaridan topish mahol bo'lib qolmoqda. Bozor hududlarida sotilayotgan niqoblar esa haddan ortiq qimmat. Uncha maskalar hamisi 4,5 ming, perchatkalar 3 mingdan. Bunaqa pul qilish harom deyapti-ku, kiraverishdan aytdi. Перчаткалар 3 мингдан, маскалар 4,5 минг сотди. Ты что такой? Маска yo'q аптекаларда. Chunki buni 2 soat, 3 soatdan keyin almashtirib turish kerak-da. Buni foydasi yo'q. Kun bo'yi toqib yurib, yana kun bo'yi maskani sotuvini ko'paytirish kerak aptekalarga. Yetishmayapti.
Eslatib o'tamiz, kuni kecha bo'lib o'tgan Senat yalpi majlisida karantin qoidalariga rioya etmaslik uchun jazo choralarini kuchaytirishga qaratilgan qonun ma'qullandi. Endilikda karantin qoidalarini buzganlik uchun ma'muriy jarima miqdori fuqarolar uchun 6 million 690 ming so'mgacha, mansabdor shaxslar uchun 11 million 150 ming so'mgacha oshirildi. Jinoiy jazo ham kuchaytirilib, 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan. Karantinli va inson uchun xavfli bo'lgan boshqa yuqumli kasalliklar tarqalishi haqida haqiqatga to'g'ri kelmaydigan ma'lumot larni tarqatish, aholi orasida vahima chiqarish uchun ham jinoiy javobgarlik belgilandi. 26 mart kuni Oydin dehqon bozorida olib borilgan reyd davomida aholining aksariyat shikoyati iste'mol mollarining narxi yuqori ekanligida bo'ldi. Ayniqsa fuqarolar kartoshka, piyoz, ko'katlar, olma va shu kabi mahsulotlar narxidan shikoyat qilishdi. Nazorat guruhi yoxud kamerani ko'rishi bilan asl narxini yashirishga harakat qiluvchi sotuvchilar ham afsuski haligacha topilmoqda. Yozib qo'yilgan narxlardan ko'ra mana zelinlarniki, chesnok ularniki nazoratchilar kelgan paytda tushirib olishadi, ketgan paytda ko'tarib olishadi. Xaridorlar qiynalganda nima qilsin? Ko'chaga chiqmaylar deyilyapti. Mana majbur bo'ldik kelishga, ko'tarib olishadi narxlarini. Zelinlarning narxi 3 mingdan. O'sha bog'ini bo'lib sotishadi yana kamiga. Nazoratchilar kelgan paytda 1,5 ming deb oladi. Nazoratchilar yo'q bo'lsa yana ko'tarib olishadi narxini. Hozir ishlamayapmiz hech qayerda. Uyda o'tiribmiz. Meva, vitamin, bollaga vitamin olib borishimiz kerak. Mevalar narxlarini ko'tarib olishadi. 20 ming 1 kilo olma. Kuchi yetgan bor, yetmagan bor. Hammaning immuniteti past hozir. Bahor kelgan bo'lmasam. Odam insofsa ham baraka bo'lish kerak-ku. Assalomu alaykum. Chestnok bilan nechta pulda bo'lyapti? Minsom bor. Minsomdan sotayapti. Mana ko'katlar. Ko'katlar Ismaloq minsom, jag'jag' minsom, chesnok minsom. Ayniqsa aholining eng ko'p shikoyati talabgir bo'lgan mahsulot kartoshkalarning yo'qligi, borlarining narxi ham qimmat ekanligi, arzonlari esa tozalansa yarmi chiqitga chiqib ketishligidan bo'ldi. Mana hozir kartoshkaga boruvdim. Nechi pul deb so'rasam 5 ming deb aytibdi. 4700 dan beraman deyapti. Hozir mantga kelsam qitiq-qitiq kartoshka. Musorga chiqib ketadi hammasi. Antga borsangiz 3 kilo 10 ming deyapti, berayotgani yo'q. Bez o'chirt talash bo'lib yotibdi-da. Hozir borib so'rasam, mana 5 ming, oling tez-tez deydi. 4700 dan beraman, keling oling deyapti-da. Mag'ozi imkoniyatim yo'q uni 5 mingdan olishga kartoshkani. Bu almalik bozorida kartoshka yo'q. Hatto momaza xalqni kartoshka bilan ta'minlashni lozimni ko'ring-ku. Avval bu koronavirus bo'lmasdan bir hamma yerda kartoshka bor edi. 3 ming, 2,5 ming oladigan edik. Eng kerakli narsa kartoshka. Rusda aytadi-ku, kartoshka ikkinchi non deydi. Urush davrida ham kartoshka bilan nima qilganlar? Hozir mana korzinkadan chiqib kelyapman 4990 so'mdan. Qizil kartoshka, qora kartoshka. O'zi qancha bo'lish kerak u? Mana bozorlarimizda ham 5 mingdan kami yo'q. Nazoratdan kelsa 3 ming deb turishyapti-da, atak 5 ming. Ito u ham yo'q, mana aylanib ko'ringlar, kartoshka kam. Nima uchun bozor hududida kartoshkalarning qimmatligi va bozor ichkarisida kartoshkalarning deyarli sotilmayotganligi yuzasidan Oydin dehqon bozori direktorining izohini so'radik. Ichkarida nima uchun yo'qligi, birita ayrim shunaqa bir tadbirkorlarimiz bor. Mana bunaqa paytda yordam berish o'rniga o'zining manfaatini o'ylagan uchun men ichkarida sotilmay qo'ydim. Birgalashib mana shu tekshiruvchi xodimlar bilan sizlardan ham shaharlarimiz iltimos, hech qanaqa panika tushmanglar. Bizaga yetarlicha zaxiramiz bor. Qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Mana kombinatimiz tarafidan ham juda ham katta homiylik qilib, mana piyozlar deb siz beryapti. Ko'rib turganingizdek, aholining kartoshkaga bo'lgan talabini qondirish uchun mutasaddilar tomonidan katta yuk mashinalarida 3 kg 10 ming so'mdan sifatli kartoshkalar sotilmoqda. Mana bozorimizni anaqasi sharoiti. Mana har kuni odamlarga shu 3 kilodan anaqa tarqatyapmiz kartoshka. Kartoshkaning narxi 2,5 ming so'mdan eng balanti 3,300 so'mgacha. Mana xalq hammasi navbatma-navbat birma-bir olib ketyapti. Shu yengillik bo'lsin deb ertadan kechgacha bu tugamayapti mana. Har kuni kundalikni kunda olib kelib, mana rahbarlarimiz hammasi nazorat qilyapti, bunaqa yuqori tashkilotlar hammasi, mana xomillarimiz hammasi yetkazib beryapti, kombinatimiz yetkazib beryapti. Bir kunda o'rtacha 7 tonna, 7,5 tonna, 8 tonna kartoshka sotyapmiz. Lekin aholining e'tirozlari tugayotgani yo'q. Ayniqsa ko'p bolali oilalarga bu 3 kg kartoshka hech narsa bo'lmasligi, daromad ham keskin qisqarganligini aytib shikoyat qiluvchilar har qadamda topilmoqda. Hatto bir fuqaroning katta janjal uyushtirganini ham kameraga muhrlashga ulgurdik. Ha, Ohangaronga borsangiz ham shu ahvol, Olmaliqqa kelsangiz ham shu ahvol, 4 mingdan 5 mingdan kartoshkalar.
Ozi odamlarga prezidentimiz sharoit yaratib beryaptilar. Uyda o'tir. Ish haqingni to'lab beraman. Osha ovqatlar oshmagan narxi. Oddiy haqqi qiynamanglar, buyurmaydi deyaptilar. Qani menga 3 million kartoshka bera olasiz? Yuring, yuring. Men ko'rsataman. Nima uchun narx-navoni sizlarga chiqmaysiz? Ertaga yana kelaman. Yo, har kun keling. Yana chaqiraman ertaga qarab turing. Koronavirus pandemiyasi tufayli bozorlardagi vaziyat keskin. Mutasaddilar ham imkon qadar vaziyatni yumshatish borasida bosh qotirishmoqda. Biz esa tarozining har ikkala pallasida turganlarga nisbatan xulosa o'rnida shuni aytishni joiz deb topdik. Bu kunlar ham o'tib ketadi. Ayni vaziyatning murakkabligini inobatga olib, mutasaddilar o'z ishiga mas'uliyat bilan yondoshishini, fuqarolar ham vaziyatni to'g'ri baholab, imkon qadar tejamkorlikka rioya qilishi, huquqbuzarliklarga yo'l qo'ymasliklarini so'rab qolar edik. Sog'lig'ingizni asrang. Hatto 2-chi jahon urushida ocharchilik bo'lgan davrlarda ham odamlar o'zaro oqibatni saqlab qolishgan. Biz ham birlashib harakat qilsak, koronavirus balosini daf qilishga kuchimiz yetadi.